abu hanifa rahmatulloh alayh savdogar bo'lganlar savdoda mohir bo'lganlar gazlama kiyim kechak sotish bilan mashhur bo'lganlar umrlarining avvalgi qismida butunlay bozorda yurganlar so'ngra ulug'larning suhbatiga erishib ilmga murojaat qilib hammad bin sulaymonning huzuriga borib o'tirganlar lekin savdosini tark qilmaganlar abu hanifaning mashhur do'konlari bor edi u do'kon o'zi aslida bitta madrasa edi u do'konda o'zlari ko'p bo'lar hamma ulug'lar shu do'konlarga kelar ko'p ilmiy masalalar fehiy masalalar shu do'konda ham sodir bo'lardi bu, bu haqida ko'plab bir misollarni keltirishimiz mumkin abu hanifa rahmatulloh alayhini eng qadriga yetadiganlar bular imomlar odamlar fihda abu hanifaga boqimandadirlar deganlar imom shofaiy arab matnida ayal deydi yal ahli oila ma'nosini bildiradi ya'ni muhtojdirlar degan abu hanifaga odamlar fihda muhtojdirlar deb imom shofiiy alayhi ta'rif qilganlar imom Malik alayhi rahma esa uh, ko'rdingizmi abu hanifani deb so'raganlarida de, ko'rdim u shunday odam ekanki bir ustunni tillo desa shunga hujjatni topib beradigan odam ekan deganlar imom Malik madinada yashaganlar u kishining sharoitlari butunlay boshqa bo'lgan madinadan chiqmaganlar taklif qilinganda ham madinani tark qilmaganlar hadis diyorida yashaganlar imom molikning yo'nalishi biroz shuning uchun boshqacharoq abu hanifa rahmatulloh safar qilganlar ko'p shaharlar aro yurganlar ilm o'rganganlar hajga necha marta borganlar va hokazo shuning uchun imom abu hanifa haqida ko'plab mubolag'aviy gaplar ham yuradi masalan shunday mubolag'ali gaplardan biri abu hanifa qirq yil xufton namozining tahorat bilan bomdod namozini o'qiganlar deyiladi ya'ni 40 yil davomida kechasi umman uxlamagan degan ma'noni ifoda qiladi albatta abu hanifa rahmatulloh alayh u kishining shogirdlari imom abu yusuf rivoyat qiladilar kechalari qoyim bo'lardilar ko'plab kechalarni qoyim qilganlar lekin 40 yil davomida muttasil uxlamasdan xuftonning tahorat bilan bomdodni o'qishlik mantiqqa to'g'ri kelmaydi bu mashaqqat ham hisoblanadi abu hanifa rahmatulloh alayhni sevish uchun u kishini hurmatlash uchun bunaqa mubolag'aviy gaplarga hojat ham yo'q u kishining o'zlarining maqomlari ilmlari tarixlari agar o'rganilsa hurmatlash uchun yetarli asos bo'ladi albatta muxlislar doim mubolag'a qilishga o'rgangan masalan hazratimiz alloh rahmat qilsin u kishini haqlarida ham qancha mubolag'a gaplar chiqib ketdi bularni mana shu minbardan turib gapirdik ham o'zi vaqtda abu hanifa rahmatulloh aliy haqlarida ham shunga o'xshash gaplar ko'p bo'lgan abu hanifa rahmatulloh alyhi yoshliklarida qur'onni yodlaganlar qiroat ustozlarining kattalaridan imom muosimdan qur'on yodlaganlar imom maosimdan u kishining shogirdlari ustozlari ham ko'p bo'lgan shogirdlari ham ko'p bo'lgan shogirdlaridan eng mashhurlari imom abu yusuf rahmatulloh alayhi ko'proq ta'limni shu kishi olganlar undan keyin imom muhammad imom muhammad abu hanifadan ozroq ta'lim oldilar abu hanifa vafot qildilar so'ngra abu yusufdan davom qildilar so'ngra imomi zufar bular mashhurlari hanafiy mazhabini tashkil qilib u mazhabni naql qilganlar mana shu zotlar bo'ladi